Birinchi navbatda mana qiladigan ishimiz yemimizni qilib oldik. Otamiz shuni. Tortyapti. Canım. İyi. Tortyapti. Tort canlar. Kattasidan bo'lsa ko'ryapsizmi? Bismillahirrahmanirrahim. Bir ko'ramiz. Aşağıya çakıramiz be. Otamiz. Optum narxlarida kerak bo'lsa, mana shu nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Narigini ham bir sudradi, qo'yib yubordi. Bak tortyapti. Tortyapti. Sudrab ketadi. Pochin. Mana. Hep kanadingni aylanding. Akang. Chirvakka urdi. Bugun ham baliq soladigan setkani ishdan chiqarib ketdim. Kattarog'i ham chiqib qolar. Hozircha maydaroqlari chiqyapti. Sekin kattalashadi, xudo xolasa. 3 kilolik sazan chiqib qolsa, akang kuchaydi akang. Uradi. Tort. Sif. Küf. Donkani urdi nimadir. Sazanchi ekan. Donka tashlab ko'rdim, shuni urdi. Canavar. Bunun tagida bir nimadir yuribdi. Sudrab ketadi-yu. Tort canavar, bir mazza qilaylik ko'r. Çekelim orada. Donka. Sazanlı ketteler hem kilerde herhalde olası. Montaj. Deli küçük. Baba. Yani üyesi geçti. Kellesi geçti. Tort canavar. Yiyeyim teşebbür mayda bor chaqirib oldimmi deyman. Mayda krasniy perga tushganda bitta ilon bosham borda.
Kattasi uradi, men aytib qo'ydim. Redki uradi, lekin katta ilon bosh. Sazan bor ekan, bitta chiqdi. 200 gram bo'lsa ham. Значит, kattaroqlari ham bor. Cho'ta karas tortyaptimi deganda, o, ketyapti. Tort. Вот. Bilibni. Oh. Ana. Ekranni katta qilib qo'yibman. Jonivar. Chirvak ko'ryapti. Chirvak osiltirib tashlayapti. Mana bundoq qilib. Mana shunday. Shunday tashlanyapti chirvak mana. Jonivar. Ana yana uryapti. Nimadir uryapti. Sudrab ketadi. Bir aylantirdi. Tot jonivar. Akang. Shu pablon qimirlasa yuragim dikkillab turadi. Kattasi urib bo'lsa ya deb. Chirvayni qo'ygandan keyin mana shuni ham sinab ko'rdim. Hozir shuni yaxshi olyapti. Mana qo'ygandan keyin mana uchidan ozgina olib tashlash kerak ekan. Darrov ilinyapti mana ozgina. Mana. Tashlashimga sirasi urdi. Bitta krasnoperga chiqqanda, ketyapti. Oho. Ketdi. Ketyapti. Sekin sudrab qoladi. Tortib turib sekin sudraydi. Ketyapti. Tort jonivar. Ketdi. Onu tashlamoqchi edim. Sudrab ketdi buni. Olib ketib qoldi, qo'yib yubordi. Hozirroq qo'yib beramiz. Hushyorlikni oshirib, tezlikni kamaytirib. Tort endi ozgina. Bitta sudrab ketdi, zo'rab ketdi. Ketdi. Yana ozgina. Bir qarash sudrab tortaman. Karas shekilli. Tort. Qamishda gap kelib qo'ydi. Qamishni tagiga qarab uryapti. Voy. Hozir mana tashlab olaydi. Jonivar.
Balchiqni ham qo'shib yuboribdi. Oh, oh. Nima ekan sudrab ket. Voy jonivar ana. Cho'tki sudravardi. Paplovni olib kirib ket. Ilon boshmikan debman. Voy jonivar jonivar mana. Qamishni surib katta baliq yuribdi. Ya andatiramikan. Ana shu yerda katta narsa qishi turib bordi uni qamishni. Yotkizib yorib o'tib ketdi. U kattaroq narsa tortyaptim deyman. Juda ajoyib tortyapti-da shuni. Mayda tortib. Ketdi. Nima? Ilon bosh ekan. Mayda ekan. Aytdim bu juda karasga o'xshamayapti-ya deb. Voy jonivar, yutib yuboribdim uni. Onu qarang endi. Qarang. Qanaqa chiqardim endi men. Cho'payni qo'yib qo'yasiz. Mana shunday leskaga kirgizasiz bunaqa joyidan. Mana kirdi. Ay janob yopilib qoldi. Leskani kirgizib olgandan keyin kiruvchiydi uni sal itarish kerak. Leskani tortib turib chip janob. Voy, u rosa yutib yuborgan ekan o'zi. Mana qarang. Mana. Itarib turib leskani tarang tortib turasiz. Kurchuy shuni itarib turib, shuni torsangiz chiqib keladi. Biz balig'imizni o'ldirmasdan oldik. Maydada bir jonivar. Bunu tortib ketyapti. Ketdi. Tortyapti. Ko'pgina tushirib hisob qo'ydim. Nima olib ketyapti ekan? Sazanmi deyman. Yes! Bunu qarang kattaligini, ey. Qarang, mana. Добрый kuch o'lchang hisob qo'ydim. 6 dan 7. Bunu qarang. Ilon boshini og'irib o'tib sudrab yuribdi bu mana. Mana qanaqa tashladim. Jonivar. Akangman, akang. Keldi, to'xtab turing, men almashtirib olay, ichirib olay. Mayda tortyapti, lekin maydasi chiqmayapti. Chiqsa-yu nareskga tashlab qo'yardim. Ilon boshli kattalari bor-da bu yerda. Uzib ketadi urganda. Ketdi. Karas shekilli. Karasni ham udollari bor ekanda, chiqyapti. Zo'r.
Toki kirib ketadi. Oho, oho, oho. Qilich. Qilichbek. Bale. Mayli ekan. Esa o'ynatyapti. Polidonga tashlab qo'ydim. Mayda torturdi mana. Shuni ham uryapti sirasi. Polidonga bo'lib turibdi shu. Yem tashlab hamma karas chaqirib oldimmi deyman. To'rtta karas chiqyapti. O, polidongani uryapti. Havoni qarang, salqin pagoda bo'lib ketdi. Mana qarang. Shamol qarang. Ana. Yeli bir yomg'ir ham yog'ib o'tdi kelgandan keyin. O, bellaning qurti nimadir urdi. Papilib ketishib qo'ydim. Ana. Ana. Sazancha ekan, sazancha. Dongani urdi. Canavar. Ota babangda aytdik. Mana urdi nimadir. Cho'lchangda Karasti qarang kattaligini. Yolki-palki. Qarang. Yarim kilo. Wow. Voy canavar. Qanotingni aylani. Akang. Mana. Ko'rinyaptimi? Sudrab ketdi mana. Poli donka tashlab qo'ydim. Mana. Chuvalchang dobrik ursa tashlasam shu kattasi o'lyapti. Wow. Tishib o'tib ketibdi o'zi ham mana. Voy canavar. Udari chiqdi-yu, udari. Mana shunaqa tashlasam yirik naqalar tushyapti karas. Katta yarim kilo bor. Mana men sazan tortib ketyapti debman. Polidonkani uryapti o'rtadan. Mana o'rtaga tashlayapman. O'rtadan chiqyapti. Shuni qarang. Maza qilardim. Shunaqa olib qochdim paplovni. Shu qazim qamishdagiga tiqib yuboribdi-da o'sha. Sazanni udaridan bitta ko'raylik. Hop. Uyasiga tushdi. Kallasiga tushdi. Oho, donkani sudrayapti. Oho. Nima ekan? Qo'yib yubordi. Dobri cho'lchang solib qo'ydim. Chotki sudradi. Wow. Sazan shekilli. Qo'y, kelarmikan yana? Mana shu yutib olib sudrab yuribdi. Bir changal chuvalchangdi. Qadar kattasi bo'lmayapti-da shu. Donkani uryapti. Voy. Katta küçük inlik otman.
Tortinglar, ketaman, meni vaqtim tugayapti. Bir yarim soat, 2 soat ichida rezultati. Ana, mana. Juda ko'p maydalar tushdi. Ular tashlavordim. Yarim soat o'tiraman yana. Yoshligida shunaqa baylab olardik. Qarmoqni ichiga baylab olib kelaverardik. Bitta malyuk bo'lmadi-da, yo nareski. Zo'r ilon boshlash kerak edi bitta. Chirvakka uncha qaramadi. Bitta ilon bolasi ekan. Yine tortib ketyapti. Ket. Uy. Karaksiz zo'r chiqib qochib qoldi. Chalab ketib suvga tushdi. Jonivar. Men ketyapman, bu tortiyapti hali. Qoyil. 5 minut o'tiring. Uncha pashsha ham yo'q bugun, shamol bo'lgan ekanmi? Salqin, mazza bo'ldi bugun. Bugungi baliq ovimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ovdagilarga omad.